ming yillik tarixga ega bo'lgan ona tilimizga 1989 yil 21 oktyabr kuni davlat tili maqomi berildi tilimiz yurtimizning boyligi iftixori tariximizning ko'zgusi xalqimizning ulkan xazinasi benazir qadriyati va bebaho mulki hamda milliy ma'naviyatimizning asosidir shu bois har yili mamlakatimizda mazkur sana keng nishonlanadi olmaliq kon metallurgiya kombinatida ham o'zbek tili bayrami munosib qarshi olindi xususan metallurg madaniyat markazida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirda ona tilimizga bo'lgan cheksiz hurmat millatimizga bo'lgan yuksak e'tibor namunasi aks etdi tadbir o'zbekiston respublikasi davlat madhiyasi bilan boshlandi unda so'z olganlar o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 34 to'rt yilligi munosabati bilan yig'ilganlarni tabriklab davlat tili haqidagi qonun qabul qilinishi xalqimizning milliy mustaqilligiga erishish yo'lidagi muhim qadamlardan biri ekanligini ona tilimizning barcha go'zallik va jozibasi to'la namoyon bo'lishi bilan birga uning ilmiy rivojlanishi uchun ham keng imkoniyatlar yaratilayotganligini ta'kidlab o'tishdi shuningdek uning tarixi haqida fikr mulohazalari bildirishdi tilsiz biz hech kimmiz tilidan ayrilgan xalq har qachon har lahzada mag'lub bo'lishga boshqa xalqlar tomonidan yutilib yuborilishga tayyor shuning uchun ham til masalasi muhtaram prezidentimiz buni davlat darajasida bayram qilishdi buni xalqni ruhiga singdirishni bejizga ta'kidlab aytayotgani yo'q bu millatni ruhi bugun global dunyoda bugungi hamma o'ziga tortayotgan bir talatub dunyoda biz o'zligimizni saqlab qolishimizni birinchi faktori birinchi omili ana shu ona tili biz buni yaxshi ko'rishimiz buni qadrlashimiz har bitta so'zini bir keksa buvamiz keksa bobomiz momomizni ardoqlaganday ardoqlashimiz biz bu burchimiz buni qilmaslik bu vatanni sevmaslik buni qilmaslik bir bu, vatanga xiyonatdegap ona tilini sevish kerak buni shunchaki men ona tilimni yaxshi ko'raman deb abdulla oripovni <laughs> yoki <laughs> erkin vohidovni ona tili haqidagi she'rni yodlash emas buni kurashish kerak bu til uchun bu tilni asrab qolish kerak bizni har birimizni mana shu o'zbekistonda yashayotgan har bir fuqaroning ayniqsa o'zbek xalqining o'zbek millatiga mansub bo'lgan xalqning bu burchi biz bundan ayrilsak hamma narsamizdan ayrilamiz tadbir davomida bayram munosabati bilan kombinat tomonidan tashkil etilgan tanlov g'oliblari ham e'lon qilindi unga ko'ra sherxonlik yo'nalishida 3 o'ringa olmaliq shahar 22 ikkinchi umumta'lim maktabi o'qituvchisi Go'zalxona rustamjon qizi 2 o'ringa ijtimoiy obyektlar boshqarmasi tasarrufidagi 21 maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi nigora sadirova 1 o'ringa esa markaziy ta'mirlash mexanika zavodi ta'mirlash mexanika uchastkasi to'kiri bunyod xudoyberdiyev loyiq ko'rildi eng yaxshi video rolik tanlovida 3 o'rin qalmoqir kon boshqarmasiga ikkinchi o'rin olmaliq kon metallurgiya komiyati aksiyadorlik jamiyati o'quv markaziga birinchi o'rin esa idoraviy harbiylashtirilgan quriqlash xizmati jamoasiga nasib etdi zakovat intellektual bahslarida uchinchi o'rinni avtomobil transporti boshqarmasi ikkinchi o'rinni qalmoqir koni boshqarmasi birinchi o'rinni mis boyitish fabrikasi jamoasi egallagan ta'kidlash joizki faxrli o'rinlarni qo'lga kiritgan ishtirokchilarga qimmatbaho sovg'alar tuhfa etildi milliy o'zligimiz g'urur e'tiborimiz bo'lgan ona tilimizni asrab avaylash buyuk ajdodlarimizdan bizgacha yetib kelgan ma'naviy merosni kelajak avlodlarga yetkazib berish asosiy burchimizdir mana bugun biz yigirma birinchi oktyabr o'zbek tili bayrami munosabati bilan um, omolkon metallurgiya kombinat aksiyadorlik jamiyat korxonalari o'rtasida videor tanlovi bo'ldi o'shanda biz birinchi o'rinni egalladik va biz jamoamiz bilan toshkent shahrida joylashgan adiblar xiyoboniga borib o'sha yerda biz videoroligimizni olib keldik borganimiz sababi yurtboshimiz tomonidan ikki ming yigirmanchi yil adiblar xiyoboni ochildi u yerda o'ttizdan ziyod haykallar bor har bir haykal o'zgacha tarixni beradi o'zgacha ornomus beradi bu tanlovga ona tili haqida she'r yozdim uni o'qib berishni joiz tutdim gullasin vatanim yashnasin elim baxtu saodatdan yayrasin dilim armon yo'q inson bo'lay dunyoda dilim quvonchini so'ylasin tilim bu she'rim o'sha olmoq qon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati tomonidan yuksak baholandi ularga minnatdorchiligimni bildiraman yanada keyingi tanlovlarda faolroq ishtirok etishda harakat qilaman shu <pursue> bilan birga badiiy kechada o'zbek tilining qudrati va go'zalligini tarannum etgan kuy va qo'shiqlar hamda raqslar ijro etildi bu esa barchaga a'lo kayfiyat bag'ishladi til millat qo'zg'usidir bugungi kun shiori millatimning faxri bo'lgan tadbirda ayniqsa tarixiy siymolarimizning bosib o'tgan yo'llarini hamda millatimiz ma'naviyati va adabiyotimizga qo'shgan hissalarini aks ettiruvchi sahna ko'rinishi namoyish etildi teatrlashtirilgan badiiy chiqish barchaning diqqati markazini tortdi desak mubolag'a bo'lmaydi biz millatimizni ona tilimizni asrab avaylash uchun vatanimiz millatimiz uchun doim ko'ksimiz qalqon bo'lgan muxtasar aytganda o'zbek tilimizni bor jozibasi bilan asrash uni millatimizning xalqimizning haqiqiy boyligi sifatida ulug'lash va kelajak avlodga yetkazish har bir yurtdoshimizning muqaddas burchidirbei